Yangi yil yaqinlashayotgani uchun yangi planlar, yangi orzular uchun набор qildik. Katta qizlarga ko'proq mos bitta Pinterest bloknot qo'shganmiz. Varaqlari ham точка li, ham chiziqli, ham kattali bo'ladi. Oq varaqlari ham bor ichida. Bir yillik maqsadlar, planlarni qilish uchun 365 kunlik planer qo'shganmiz. Bu ham ichi tayyor, chiroyli qilib bezatilgan. Bitta Pinterest qizlarni rasmi bor наклейка kitobcha, ichida juda ham ko'p o'z ustida ishlaydigan qizlarni rasmi bor. Bitta романтичный roq, gulli, kapalakli наклейка kitobcha, bu ham 20 varoq, ichini ko'rsanglar bo'ladi. Kitob o'qishda yoki dars qilishda kerak bo'ladigan mini lampa, buni kitobga qistirib qo'ysanglar ham bo'ladi yoki partada ham bemalol turadi. Ko'pchilik mandan букмар so'raganda, shunaqa har xilidan olib kelib qo'ydik. Ichida juda ham ko'p bo'ladi pachkada. Bitta marker, oltitali, bitta Pinterest заметка, ikkita ruchka va bitta закладка. Набор narxi Telegram kanalda.